Mavzudan uzoqlaşmamız Mahmud Xoja Behbudi, Turkiston jadidchilik harakatining yetakchisi, buyuk jamoat arbobi, mutafakkir alloma, yozuvchi va o'zbek dramaturgiyasi asoschisidir. Ta'kidlash kerak, so'nggi yillarda ma'rifatparvarning hayoti va ijodini o'rganish hamda uni yoshlar orasida targ'ib qilish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib, ilmiy konferensiyalar, adabiy uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri poytaxtimizdagi Adiblar xiyobonida bo'lib o'tdi. Muxbirimiz Ziyoda Muhammadova lavhasi shu haqda. Yurtboshimiz tashabbusi bilan barcha adabiyot namoyandalarining xotiralarini abadiylashtirish maqsadida ularning hayoti va ijodiga bag'ishlab hujjatli filmlar suratga olinmoqda. Kuni kecha Behbudi hayotiga bag'ishlangan Xalq yuragi turkumi ostida suratga olingan film premyerasi o'tkazildi. Assalomu alaykum ota. Va alaykum assalom o'g'lim. Duolaringizda doim xalqimizga hurriyat ber deb so'raysiz. Bu so'zning ma'nosi ne, otajon? Ssenariyni yozish uchun o'sha materiallar bilan, tadqiqot ishlari bilan tanish jarayonida shu ma'lumot yig'ish uchun 3 oyga yaqin vaqt sarflandi. Va meni o'zimga bir yangilik sifatida Hazrat qaytadan kashf qilganim shuki, agar vatanni sevishni kimdan o'rganish kerak bo'lsa, Hazratdan o'rganish kerak ekan degan fikrga keldim. Kino taqdimot avvalida O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi talabalari tomonidan jadid hayoti haqidagi sahna ko'rinishi taqdim etildi. 2 yil davomida Toshkentda tashkil etilgan Adiblar xiyoboni va bu yerda o'tmishda bo'lgan bizani tariximizda o'tmishda mutafakkirlarimiz, ularning ma'rifatparvarlarimiz haqida hozir barcha oliy o'quv yurtlarining talabalari kelib, yoshlarimiz kelib, ular haqida ma'lumotlar olib boryapti. Ziyoda Muhammadova, Azimjon Qahramonov, Shahzod Abdukarimov, Zamon informatsion dasturi uchun.